Zo'r, ha? Man kecha saskasi ham bor. Zivonak bo'ldi. Sanlarga alohida taklifnoma kerakmi? Yo'q. Ator bo'lmasa. Mavzu: Movarounnahrda shayboniylar Endi yozadi, ma. Rahmat. Adilishi. Tur bordok. Uyga vazifa qildingmi? Mani familiyam jurnalni oxiriga manga kelgacha tanaffus bo'lib ketadi. Bugun uyga vazifani so'rash jurnalida oxiridan boshlaymiz. Nimaga qilmading? Nima qilgandim, ustoz, daftarim uyga qolib ketdi-da. Nimaga shiming qolib ketmadi? Nimaga ko'ylaging qolib ketmadi? Nimaga o'zing qolib ketmading? Ana, yerbari yasab ketdi. Mana o'rganinglar. O'tir, 5. Rahmat, ustoz. Молодец. Al. Manga ham ber, kam qolgan o'zi. Gaplashma! Amir Temur qachon tug'ilganini sen ayt. 1539. O'tirlaring, zivonak o'qituvchilar uchun. Keyingi soat 7 ekan, qizlar chiqib turinglar, biza kiyinamiz. E, qizlar bo'ldinglarmi? E, kirolmasang, ocha kirolma. Ichimdan kiyib olganman trikoni qalay? Futbolkamni qara mana. Oho. Ey, yoshlik daftarini man olib yozib kelaman. Ey, Madina ko'rqan 7-savolga nima deb javob yozgan? Ha? Ustoz bizga matematikadan javob olib bering, erkinlar uyga borib metallama olib kelamiz. Ko'p bor. Ha, bo'pti, borlaring, ehtiyot bo'llaring. Ah, e, sizlar uylaringizga doim nashat ichasizlarmi? Ha, tabiiy ta'mi zo'rda buni. Zo'rda. 16 kilo ekan. 9 aka plyus qilib qo'ying. Abdullayev akami? Hayda. E, manga qara. Obu kraska qutini ichiga tosh bor-ku. Qo'shdik, qo'shdik.